Vatanimiz mustaqilligining 35 yilligi munosabati bilan yurtimizda mahallada obodlik va mehr saxovat oyligi hamda dolzarb 40 kunlik tadbirlari e'lon qilindi. Bunda tijorat banklari mas'ullari ham mahalla faollari bilan birgalikda hududlardagi tadbirkorlar, aholi vakillari bilan samimiy muloqotlar tashkil qilmoqda. Natijada ularning taklif va muammolari o'rganilib, tadbirkorlikka keng jalb qilish bo'yicha loyihalar amalga oshirilyapti. Mavzuni Milliy bank faoliyatiga oid lavha bilan davom ettiramiz. Xabaringiz bor, davlatimiz rahbarining topshirig'iga muvofiq banklar va tegishli tashkilotlar mutasaddilari tadbirkorlar faoliyatida duch kelayotgan muammolarni o'rganib, tezkor bartaraf etish choralarini ko'rmoqda. Bu boradagi tizimli ishlar o'z Milliy bank tomonidan ham amalga oshirilyapti. Xususan, Toshkent shahrining Olmazor tumani Paxta mahallasidagi Umka xususiy maktabgacha ta'lim tashkiloti buning yaqqol misoli. 7 yildan buyon bolajonlarga ta'lim-tarbiya berib kelayotgan ushbu maskanda bugungi kunda 160 nafar tarbiyalanuvchi tahsil olmoqda. Bolalar bog'chasiga bo'lgan talab ortib borayotgani sabab tadbirkor faoliyatini kengaytirish, qo'shimcha guruhlar tashkil etish va yangi ish o'rinlari yaratishni rejalashtirgan. Biroq mazkur tashabbusni amalga oshirish uchun moliyaviy ko'mak zarur bo'ldi. Mahalla bankiri murojaatni joyiga chiqib o'rganib, loyihaning iqtisodiy samaradorligi, yaratiladigan yangi ish o'rinlari va aholiga ko'rsatiladigan xizmat hajmini atroflicha tahlil qildi. Maktabgacha ta'lim sohasini yana ham rivojlantirish istagi menda paydo bo'ldi va men Milliy bank mahalla bankiriga murojaat qildim. Kelajakka qadam dasturi asosida 1 milliard so'm kredit mablag'i ajratildi va biz olingan mablag'ni bog'chamizni yanada ham kengaytirib 15 nafar ish o'rni soni yaratdik. Yosh tadbirkorimiz bizga biriktirilgan mahallada faoliyatini olib boradi. Kelajakka qadam dasturi orqali bu yosh tadbirkorimizga 1 milliard so'm kredit mablag'i ajratildi. Kelajakka qadam dasturi orqali biz oliy ta'lim tashkilotlarining bitiruvchi talabalariga kredit mablag'larini ajratib, tadbirkorlikni ular boshlagan bo'lsa, tadbirkorlikni rivojlantirish uchun ham kredit mablag'lari ajratilmoqda. Bitiruvchi talabalar tadbirkorlik qilmoqchi bo'lsa, tadbirkorlik qilishga biznes g'oya yo'q bo'lsa, biz Milliy bank tomonidan ularga loyihalar fabrikasi orqali loyiha taqdim etib, ularga agar ma'qul bo'lsa, moliyalashtirish ishlarini olib bormoqdamiz. Bank mutasaddilarining o'rganishlari natijasida muammosi ijobiy hal etilgan tadbirkorlik subyektlaridan yana biri mazkur tumandagi Qichqiriq mahallasida joylashgan Target xalqaro maktabidir. Talab ortib borayotgani bois maktab faoliyatini kengaytirish zarurati yuzaga kelgan. O'tkazilgan o'rganishlar yakunida tadbirkorning murojaati qo'llab-quvvatlanib, faoliyatini kengaytirish yuzasidan kredit mablag'lari ajratildi. Hozirgi kunda 5 ta filialimiz Toshkent shahrida mavjud. Hozirgi kunda faoliyatlarimizni kengaytirish maqsadida kamchilik va muammolar bor edi va o'shalarda Milliy bank xodimlari atroflicha o'rganib, ular bizlarga mana shu masalalarimizni yechishda katta yordam berishdi va ularda yordamlari orqali biz mahalla va Milliy bank Target xalqaro maktablari hamkorlikda dual ta'lim loyihasini yo'lga qo'yganmiz. Hozirgi kunda o'quvchilarimiz o'rtasida 400 nafarini shu dual ta'lim yo'nalishida o'qitib kelmoqdamiz va keyingi yilda shu 400 nafar ko'rsatkichni 1000 nafarga yetkazishni niyat qilganmiz. Shu o'rinda davlatimiz rahbariga bizlarga berayotgan imkoniyatlari uchun o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Men Toshkent shahri Olmazor tumani Qichqiriq mahallasiga Milliy bank tomonidan biriktirilgan mahalla bankiriman. Bugungi kunda biz mahallada ishsizlarni joylashtirish, tadbirkorlarning moliyaviy savodxonligini oshirish, mahalladagi tadbirkorlarning biznes loyihalarini qo'llab-quvvatlash, ularga imtiyozli kreditlar ajratish maqsadida ko'maklashib kelyapmiz. Bugungi kunda Qichqiriq mahallasida yangi tashkil etilgan Target o'quv markaziga moliyaviy tomondan kreditlar kerakligi sababli ularga imtiyozli kreditlar ajratib berdik. Mahallabay ishlash tamoyili asosida yo'lga qo'yilgan bunday o'zgarishlar tadbirkorlarning muammolarini ortiqcha vaqt va ovoragarchiliksiz hal etish imkonini bermoqda. Eng muhimi, prezidentimiz belgilab bergan ushbu tizim tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini oshirish hamda hududlar iqtisodiyotini mustahkamlashda muhim omil bo'lib xizmat qilmoqda.